O'zbekiston fuqarosiz, bu yerda yashaysiz. Alek ekan ismlari 34 yoshda ekanlar. Ko'pincha guvoh bo'lgansiz. Bu yerga islomni qabul qilmoqchi bo'lgan kishilarga do'stlar, da'vatchilar bo'lgan. Kimdir dalolat qilgan bo'ladi. Ammo bu birodarimiz o'zlari tushunib, islomni qabul qilaman deb kelibdilar. Bizni boshimiz osmonga yetadi bitta musulmon ko'payotganiga. Marhamat. Bu juda oson musulmon bo'lish uchun. Kalimani birga aytamiz. Siz pastariyat etasiz. Keyin inshaalloh bunga ishonasiz. Undan keyin qolganini ham tushuntiramiz. Xo'pmi? Bismillah. La ilaha. La ilaha. La ilaha. La ilaha. Illallohu. Ilohu. Illa. Illa. Allohu. Allohu. Muhammadun. Muhammadun. Rasul. Rasul. Allohi. Allohi. Ashhadu. Ashhadu. Alla. Alla. Ilaha. Illa. Illallohu. Ilohu. Illa. Illa. Allohu. Allohu. إلا الله إلا الله إلا إلا الله الله وأشهد أشهد أن أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله ورسوله سبحان الله الله أكبر فزر بليم خوب اسم معنى أصلا نما يكليز نشوت إيمي أستبتي إلي نواش وسمترينية نما يسمترينية Nima ism qo'yamiz, aytinglar. Ya Muhammad ya Abdulloh. Muhammad. Muhammadmi? O'zlari Muhammad dedi. Muhammad bo'lsin. Mashaalloh. Allohu akbar. Tabriklaymiz. Barakalloh. Endi Abdurashid aka, bo'lmasam siz Muhammad birodarimizga birodar bo'lasiz. Xo'pmi? Bu kishiga o'rgatib rus tilidagi kitoblar bilan tanishtirib, namozlariga, bundan buyog'i hayotlarga xabardor bo'lib, bizga yetkazib turasiz. Nima bo'layapti, nima qo'yapti, namozdan keyin, jumadan keyin tushuntirasiz hammasini. Bu kishini sizga, sizni Allohga omonat topshirdik. Allohu akbar, muborak bo'lsin.